Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar bilan men yana o'sha Ligerman va nimaga 2 oydan beri yo'q bo'lib ketdingiz desanglar, meni uyim yonyapti. Iltimos, mana shu pastdagi karta raqamlariga pul tashlab qo'yinglar. Sizlarga iltimos, sizlarga. Oradan 20 kun o'tdi. Mana ko'ryapsizlarmi, bolalar, men 20 kun ichida Mustang sotib oldim. Нужна madrugada. Пошел на. Фу, boru, bolalar. Kibr manzili bugundan boshlab. Posso sem pressa, onde vou parar? Caminho perdido. Nimani kutyapsan? Tugadi.